yurtimizda aholi salomatligini muhofaza qilish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar samarasi o'laroq narpay tumanida o'tkazilgan salomatlik sayli tadbiri doirasidagi tibbiy ko'rik davomida respublikamizdagi nufuzli klinikalar viloyatdagi tibbiyot muassasalari hamda tuman tibbiyot birlashmasining malakali mutaxassislari tomonidan tibbiy tekshiruvlar amalga oshirildi ayniqsa fertil yoshidagi xotin qizlarning salomatligi to'liq nazoratdan o'tkazildi tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli oilaviy poliklinikalar va oilaviy shifokor punktlari tomonidan mahallalar temir daftariga va ayollar daftariga kiritilgan fuqarolar ayniqsa xavf guruhi yuqori bo'lgan bemorlarning salomatligini tiklash choralari ko'rildi tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli ko'p tarmoqli markaziy poliklinikada ham nafaqat salomatligi bilan bog'liq muammoga shifo istab kelganlar balki keksalar nogironligi bor shaxslarga mutaxassislar tomonidan zarur maslahatlar berildi markaziy shifoxonaning jarrohlik bo'limida o'tkazilgan murakkab jarrohlik amaliyotlari esa o'nlab bemorlarning shifo topishlariga imkon berdi